Boshladik, xudo xohlasa. Meva ichiga yotir, meva deymi deb. Yine mevalar duzib yotir bu. Oh. Jo'ra, Yine. limon oldingmi? Yine Sirojbek bir de o'tirib yotib shashlik. Daniyor asma sho'rva. Asma sho'rva yine mevalar keldi, meva deymi deb. Meva deymi? Yine. O, duzib geldi-ku bular. Aynen izle. Qani? O, bu boshqacha bu. Buna qara. Bu bilan 5 litrovga ketadi, uchisi bilan. Busuna qara. Yine. Ortmaymi siri? Bu gaplaringiz bo'ladi axir. Oryandan suv tushib yotibdilar, meva deymi deb. Yine. Bundan ortiqmayib kelamaq. Kelaverish kerak axir bu yer asta. Yine. Asma sho'rva yine Daniyor Onu bunu koydum. Yo'q, yine tayyor, xudo xohlasa. Kış kışacağım. Yine esa jo'ralar xudo xohlasa o'tirib yotibdi. Mayibga gap yo'q. Bolg'ariskiy hamma bor. Ko'za deydi mana. Yo'q, salatda cheking masa, ishonsa. Ko'za deymi deydi mana. Yo'q, hozir mana So'ra bu. Mekan bu. Yomon ketadi axir, yine meva deymi deb mevani yeb yotibdi bular. Ina. Ha, молодец. Bosin qaring. Salatlar ko'p doğru. Atli patiziklar. Boshlandi bu yerdan mayibkalar. Gidem koyuş gerek, doğru bunu koyuş. So'ra ham qo'yish kerak. Indamay o'tir. Boshlandi yine xudo xohlasa shashliklar. Sam karamak güye gitti dedi. Ötsem ben de sit kepşi. Shashlik Ishatdingizlar, yemadingizlar-ku bu shashliklar pishib, osma sho'rva ketdi yine qaralib. Pokirdab yotdi yine. Dilmab do'stimiz yine salat tuzib yotdi. Meva demang duringlar deb turibdi. Yine. Hamma ish tayyor xudo xohlasa. Tez ben hani. Yine esa tayyor olganmi? Qani yemadingizlar-ku. Qani Daniyorbek bir to's olsun ichidan. Dasta ishlar kelisharga. Молодец. Nazaringizda sindir nomon ketmas oldi, keting olaversa. Alın qanin. Yine sho'rvaga turibdi yine. İzzet çıkana. Ben. Izzat kebar axir. Yine asma sho'rva do'stimiz go'sht to'g'rab yotibdi yine. Молодец, qurbon. Qazon tagiga yana yotibdi. Qurbon shashlik ekan. O'tirishmadim ajoyib gap yo'q. Meva deymi? Mevalari ko'rmang. Yemak kerak meni Daniyor. Ha, Nelere geldin de? Ketding ey. Set 3 oldu. Bu ne yesin axı buna. Yine. Voy voy. Shashlikka qarayman. Qanaqilmat qo'yib baqang. Voy bu. Yine. Yine.